Peygamberimiz aleyhisselam merhamet kul etediler. Ümmetimin ibadetini, nafil ibadetlerinin içinde en afzalı Kur'an tilaveti dediler. Bir hakim etken ekenler, en insafı az bende, en insafı az ümmet, hiç bu mekanda Kur'an'da hahlegen cahiden bimaral okuyduyan bu valada de gerekenler. O'zimizni iymoniy tarafdan bo'lgan insofimizni qanchalik darajadaligini bilib olaylik. Himmat qilgan odam bir oyda Qur'onga tushsa bo'ladi, bir oyda. Bir oyda bemalol Qur'onni sharillatib o'qiydigan bo'lsa bo'ladi. Uchun himmat kerak. Buni aytamandan kechgacha biz kunda 2 soatdan o'qisiz bo'ladi. 2 soat. Faqat biz xohlamaymiz xolos. O'sha arab harfini tanib bir-biriga urushtirish, keyin 5-10 ta qoidasi bor. Qaysi harfdan qaysi harf kelsa yo'qib ketadi, qaysi biri o'qilmay qoladi. Shuni o'rganib olsak bo'ldi. Faqat bizda himmat tusligi uchun bugun Qur'onni ushlab o'pishdan boshqa hech qayerga o'tay olmayapmiz. Uyda Qur'on turadi, oladi, bir aqabaqa ko'chirganda o'shanda ushlaydi, bitta o'pib yana qo'yib beradi. Bu Qur'on suvenir bas azizlar. Uyingizda o'qilmayaptimi? Berib yuboring o'qiydiganga. Uyingizda turmasin Qur'on. U Qur'on siz uchun, o'sha siz, o'sha xonadon uchun g'arib hisoblanadi. O'qilmagan uyda Qur'on turib bo'lmaydi. Chunki Qur'onning kunlik haqqi bo'ladi. 30 pora Qur'on kitobini kunlik haqqi kunda hech bo'lmaganda 100 oyat o'qib qo'yish kerak. 100 oyat. Bu haqda ado qilolmayotgan bo'lsang, uni berib yuborish kerak o'qiydigan odamga.